Assalomu alaykum, qadrli bolajonlar. Hozir o'zbek tili darsi. Bolajonlar, darsga tayyormisiz? Barakala. Bilib oling do'stlarim, aqlli bo'ling doim. Hormang ilm olishda, dono bo'ling har ishda. Ilmlilar xor bo'lmas, rostdir bu, yolg'on emas. Bugungi darsda biz siz bilan ot so'z turkum bilan tanishamiz. Darsimizning maqsadi esa ot so'z turkumi bilan tanishasiz. So'z turkumi bo'yicha olgan bilimlarga tayanib, ot haqidagi yozma va og'zaki nutq malakalarimizni oshiramiz, kundalik hayotda qo'llashni o'rganamiz. Bolajonlar, quyidagi so'zlarni o'qib chiqing. Gul, tarvuz, shifokor, katta, yugurdi, yaxshi, kichik, o'qituvchi, oldi, tikuvchi, chiroyli. Biz bolajonlar, 1-sinfda narsa nomini, narsa belgisini va narsa harakatini bildirgan so'zlarni o'rganganmiz. Shu bilimlaringizga tayanib, so'zlarni guruhlarga ajratib chiqing. Ajratib chiqdingizmi? Barakalla. Narsa nomini bildirgan so'zlar: gul, tarvuz, shifokor, kichik, o'qituvchi. Belgining nomini bildirgan so'zlar: katta, chiroyli, baland, yaxshi, go'zal. Narsaning harakatini bildirgan so'zlar: yugurdi, oldi, o'yladi, yedi, o'qidi. Aniqlab oldingizmi? Barakalla. Endi daftaringizga birinchi ustundagi so'zlarni ko'chirib yozib qo'ying. Yozib oldingizmi? Barakalla. O'zbek tilida so'zlar guruhlarga ajratiladi va so'z turkumlari deb ataladi. So'z turkumlari narsa nomini, narsa belgisini, narsa harakatini bildiradi va har bir so'z turkumi o'z nomiga ega. Narsa nomini bildirgan so'zlar ot so'z turkumiga, narsaning belgisini bildirgan so'zlar sifat so'z turkumiga, narsaning harakatini bildirgan so'z turkumi fe'l so'z turkumi deb ataladi. Bolajonlar, rasmlarga qarang va har bir so'zga savol bering. Nimani rasmini ko'ryapsiz? Bulut. Nima? Kapalak. Nima? Sabzi. Nima? Shifokor. Qaysi bo'ldi berdingiz bolajonlar? Barakalla. Kim? O'qituvchi. Kim? Quruvchi. Kim? Barakalla bolajonlar. Shunday xulosaga kelish mumkin ekan. Barcha so'zlar predmetning nomini bildirar ekan va ot so'z turkumi deb atalar ekan. Bolajonlar, ot so'z turkumi o'ziga shunday ta'rif beribdi. Men asosiy turkumman. Dermish so'z turkumi ot. Predmet nomini bildirib, barcha so'zga tayanchman. Chunki quyosh, havo, suv va yer, o'rmon, shahar va qishloq, osmon, falak, koinot, inson, hayvon va qushlar bular har xil narsalar menda bo'lgandirlar jam. Demak men kerakliman, demak men asosiyman. Ot turkumi o'ziga juda chiroyli ta'rif beribdi. E'tibor berdingizmi? Demak, predmet nomini bildirib kim, nima so'rog'iga javob bo'lgan so'zlar ot so'z turkumi deb atalar ekan. Bu qoidani siz yodlab qo'yasiz. Bolajonlar, siz yuqorida so'zlarni chiroyli qilib daftaringizga yozib qo'ydingiz. Endi chiroyli yozuvni ham bajarib olaylik. Bugungi chiroyli yozuv daqiqamizda O harfi. Husnatga rioya qilib yozib qo'ying. Yozib qo'ydingizmi? Barakalla. Bolalar, ot so'z turkumining lektik ma'nosi juda ham turli tuman ekan. Narsalarning nomini bildirgan so'zlar stol, kitob, daraxt, hayvonlar va qushlarning nomi sher, quyosh, bulbul, lochin, tabiat hodisalarining nomi qor, yomg'ir,
shamol, do'l, insonlarning nomi, bola, qiz, ona, ota, voqealarning nomi, bayram, olimpiada. Biz yuqorida aytilgan she'rda ot so'z turkum o'ziga ta'rif bergandek qoidani chiqarib oldiki, barakalla bolalar. Endi esa darsliklaringizning 66. sahifasidagi 208. mashqqa e'tibor bering. Bola, gul, o'quvchi, olma, gulchi, piyola, kitob, ona, choynak, ota. Bolajonlar, kim nima so'rog'iga javob bo'lgan so'zlarni ikki guruhga ajrating va ustun shaklida yozib qo'ying. Yozib qo'ydingizmi? Barakalla. Endi o'zingizni yozganlaringizni bir tekshirib olingchi. To'g'ri yozibsizmi? Barakalla. Juda ham yaxshi. Endi bolajonlar, keling dam olib olamiz. Bolajonlar, dam olib oldingizmi? Unda darsimizni davom ettiramiz. E'tiboringizni endi 209-chi mashqqa qarating. Mashqdagi so'zlardan faqat predmet nomini bildirgan so'zlarni ko'chirib oling. Ko'chirib yozdingizmi? Barakalla. Chumchuq, gilam, choynak, ayiq, sochiq, nigora, charos, gulzor, vatan, himoya. Shu so'zlar sizning daftaringizga yozildi degan umiddaman. Bolajonlar, qaysi so'zlarga kim savolni berdingiz? Juda to'g'ri, Nigora va Charos. Bu qizlarning ismi. Demak, shunday qoida kelib chiqarkan. Kishilar nomini bildirgan otlar kim so'rog'iga? Kishilardan boshqa narsalar nomini bildirgan otlar nima so'rog'iga javob bo'lar ekan? Bu qoidani ham yod olib qo'ying. Bolajonlar, 209-chi mashqdagi bosh qotirmani yechib olamiz. Yaxshilab qarang. 3 harfdan iborat bo'lgan daraxt nomini toping. Topib oldingizmi? Barakalla. Tol. 4 harfdan iborat bo'lgan gulning nomi. Barakalla. Lola. 5 harfdan iborat qushning nomi. Topdingizmi? Sava. Bu so'zda qaysi harf tovush bildirmayapti? Aniqlab oldingizmi? Barakalla. Ayrish belgisi. 12 oy. 3 harfdan iborat. Yil. Barakalla. Ko'rish a'zosi. 3 harfdan iborat ekan. Topib oldingizmi? Barakalla. Ko'z. Oyoq kiyimi. 4 harfdan iborat. Er harfidan boshlanar ekan. Topog'onlar, topdingiz-a? Etik so'zi. Barakalla. Endi o'zingizni bir tekshirib oling. Barakalla. Keling endi. Bolajonlar, darsimizni yakunlab olaylik. Qaysi qatorda so'zlar faqat nima so'rog'iga javob olyapti? O'ylanib, diqqat bilan javob bering. Aniqlab oldingizmi? Barakalla. 3-qatordagi so'zlar faqat nima so'rog'iga javob oladi?
Tekşirib oldingizmi o'zingizni? Barakalla. Qaysi qatorda so'zlar faqat kim so'rog'iga javob olyapti? O'ylanib ko'ring. Juda to'g'ri. İkinci qatordagi so'zlar. Ota, baliqchi, bobo. Tekshirib ko'ring o'zingizni. Barakalla bolajonlar. Darsda charchab qolmadingizmi? Endi esa uyga vazifani oling. Darsligingizdagi 211-chi mashqni bajarib olasiz. Ot so'z turkumidagi so'zlarni quyidagi tartibda yozib chiqasiz. Kishilar, narsalar, tabiat hodisalari. Shuning bilan bolajonlar, darsimiz yakunlandi. Xayr, omon bo'ling.